Navruz bayramı münasebeti bilan berilgan dam olish kunlari yakunlanib, barcha korxona va tashkilot ishchi xodimlari yana mehnat faoliyatini boshlashdi. Ammo aynan bayram ta'tili kunlarida ham belgilangan tartibda faoliyat olib borgan ishchi xodimlar ham oramizda talaygina. Muxbirimiz lavhasi ana shunday jon kuyar insonlar haqida. Navoiy viloyatida bir nechta gigant sanoat korxonalari mavjud bo'lib, ularning aksariyati kun-tun dam olish kunlarisiz uzluksiz o'z faoliyatlarini olib borishadi. Buni yurtimiz energetika tizimidagi yetakchi hisoblangan Navoiy issiqlik elektr stansiyasi aksiyadorlik jamiyati misolida tahlil etsak, korxonada 1600 nafar ishchi xodim belgilangan tartib asosida bayram va dam olish kunlari bo'lishiga qaramasdan o'z faoliyatlarini muntazam olib borishdi. 10 yildan buyon Navoiy issiqlik elektr stansiyasi bug' gaz qurilmasida iş faoliyatim olib boraman. Hozirgi kunda bug' turbinasida operator lavozimida ishlayman. Bajarayotgan vazifamdan faxrlanib, mana bayram kunlari, bayram tadbirlarida biz ishda bo'lgan taqdirda ham issiqlik energiyasi, elektr energiyasini yetkazib berish mas'uliyati bizga yuklanganligi sababli, biz shu mas'uliyatni astoydil bajarib turganligimiz sababli oilalarimiz, barcha O'zbekiston aholisi, Navoiy viloyati hammalariga elektr energiya ta'minoti uzilmagan holda yetkazib berilayotganligini o'zi bir bizlarga faxr bag'ishlaydi. Bayramga to'g'ri keldi. Yangi yilda ham biz ishda edik. Navro'zda ham biz yana ishga to'g'ri kelib qoldik. Endi bizlarga smena asosida grafik tuzilgan. Qaysi bir xodimga grafik qanday tartibda tushsa, o'sha bo'yicha biz ish faoliyatini olib boramiz. 2019 yilda 2450 megavat quvvatli bug' gaz qurilmasining ishga tushirilishi stansiya bo'yicha ichki iste'molchilar uchun qo'shimcha ravishda yiliga 3 milliard 276 million kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqarish imkonini berdi. Yangi qurilmaning ishga tushishi 112 nafar fuqaroning bandligini ta'minladi. Mazkur qurilma ishga tushgach, korxonada elektr energiyasi ishlab chiqarish bo'yicha o'rnatilgan quvvat 1618 megavatdan 2068 megavatga oshdi. Issiqlik energiyasi 518 gigakaloriya soatdan 718 gigakaloriya soatga ortdi. Shartli yoqilg'ining solishtirma sharti 70 kilovat soatgacha pasayishga erishildi. Ana shunday muvaffaqiyatlarni amalga oshirishda esa korxona ishchi xodimlarining kun-tun olib borayotgan zahmatli mehnatlari turibdi. Ayni bayram dam olish kunlari mazkur qurilmada bir maromda ish faoliyatini olib borayotgan mazkur ishchilar bu gaz qurilmasining boshqaruv pultida mehnat qilishadi. Mana bu yer 450 megavat bug' gaz qurilmasi boshqaruv pulti hisoblanadi. Bu yerda shu yigitlarimiz asosiy jarayonni shu yerdan olib borishadi. Ya'ni barcha parametrlar, o'zgarishlarni shu yerdan turib nazorat qilishadi. Bizni bu yerda asosiy vazifamiz iste'molchilarga sifatli elektr energiyasi hamda issiqlik energiyasini yetkazib berish hisoblanadi. Ish 3 smenali grafik asosida yo'lga qo'yilgan. Uzluksiz ishlaganimiz sababli bayram yoki dam olish kunisiz ishlanadi. Bu yerda 8 soatlik ish rejimi asosida ish olib boramiz. Navro'z kuni ham biz ishda bo'ldik. 16:00 dan 24:00 gacha ish grafiki asosida ishladik. Yani bizda bayram kunlari yoki o'sha shanba, yakshanba kunlarining farqi yo'q. Ish smena grafiki asosida olib borilaveradi. Feruz aka, para turbina bo'yicha territoriyada qurilmalar qanday holatda ishlayotganini xabar bering bizlarga. Turbina bo'yicha o'zgarish yo'q. Bizda doimiy nazoratda bo'ladigan qurilmalarimiz bor. Ular har doim nazoratda bo'ladi. Kechayu kunduz nazoratda bo'lishi kerak. Shuning uchun biz navbatchilik qismida kechayu kunduz uxlamasdan mas'uliyat his qilgan holda ishni davom ettiramiz. O'zbekiston xalqi uchun juda kerakli bo'lgan bir ish deb o'ylayman bizani ismimiz. Chunki o'zimni oilam ham, o'zimni eng yaqin insonlarim ham mana shu bayramni yaxshi holatda, xursand holatda o'tkazish uchun biz sababchi bo'lyapmiz. Bu bizga qandaydir faxr uyg'otadi va bizni xursand holatda ishlashimiz uchun davomli bir rag'bat berib turadi. Xavfsiz harakatlanish yo'nalishida o'z faoliyatlarini olib borayotgan mazkur ishchi xodimlarining kasbiga bo'lgan muhabbati, yelkasidagi mas'uliyatni his etgan holda o'z vazifalarini sidqi dildan bajarayotganining o'zi ular uchun bayram ekanligini his etdik. Zero mehnatdan baxt topgan degan ibora shu kabi fidoyi ishchi xodimlar uchun aytilgan bo'lsa ajab emas.